Salam alaikum, frumatul meu domnul Sima Bros, am văzut cum în Tokyo e jos de pe campania Sima, coș ne-am cum văzut campania Job Fair, yani se ține în care le-am înștrat. Har kuni hatto shanba yakshanba kuni ham bo'ladi. 40 tadan ortiq kompaniyalar uchrashishi mumkin. Xo'p, o'sha kompaniyalardan bittasini bugun shoukar qilmoqchimiz. Ko'rishimiz mumkin. Bu kaygo, ya'ni qariya, ya'ni qariyalarni care qilish, ya'ni unga qarash ishi. Seishain ko'rishimiz mumkin. 2 yil, 4 kishi, 1-2, ya'ni ish ish nimasiga qarab aytaylik, ish turiga qarab 2 kishi, 4 kishi yonlashyapti, ko'rishlar mumkin. Brands, ya'ni 2 kishi kerak bo'lgan joy ko'rishlar mumkin. Zenkoku, ya'ni 2 kishi kerak bo'lgan joy, butun Yaponiya bo'yicha ili aytaylik 2, 4 kishi olishayotgan joy, Chibakan ichida. Ko'rishlar mumkin. Oylik, mana birinchi 2 kishi qabul qilinayotgan joyga 18 mana 20 mangacha Zenkoku bo'ladigan bo'lsa, aytaylik 17dan 19 gacha bo'lishi mumkin. Nihonga ham necha joy qayba, ili soatlari ham ko'rishlar mumkin shu yerda. I plus yana bu joyga men sotamiz 12-oy 16-chi kun bo'ladi soat 4ga. Yana o'tib qolsa joyho. Ya'ni to'liqroq ma'lumot xohlagan odamlar bo'lsa 03 62 08 80 58 8 9 10 11 12 13 14 15 16